O'zbekiston Qatar o'yiniga tashrif buyurdik. Juda ajoyib atmosfera, hamma muxlislar shu yerda. Va sektorga kiramiz. Hammasi oddiy. 6 yildan beri tinchlik bo'lmagan davlat futbol terma jamoasidan Babayanning tili bilan aytganda eng kuchli tarkibga ega jamoamiz mag'lubiyatga uchradi. Endi Toshkentda jamoa o'zini oqlash kerak. Muxlislar uchun qiyin. Stadionga tushib chiqilishni tanlashmi yoki televizorda ko'ribmi? O'yinga bilet sotib olganlar ham 5lardan boshlab 20 minut, yarim soat degandagina zo'rg'a stadionga kirishdi. Tekshiruv tinchlik uchun, xavfsizlik uchun kerak. Terma jamoa asosiy tarkibi bo'yicha ko'p savol yo'q edi. Denisov jarohati va o'yinga tushmasligini ko'pchilik bilib ulgurgandi. Lekin gap tarkibda emas, uning o'yin taktikasida edi. Qo'rquvga asoslangan birinchi taymda Qatar yaxshi o'ynadi, rostini aytganda. Na xavfli vaziyatlar, na bir-birini tushirish birinchi taymda ko'rinish bermadi. Anzur Ismoilov va Yegor Krimets yuqoridagi kurashlarda umuman imkoniyat berishmadi. Davron Hoshimov hujumkor bo'lmasa-da yaxshi himoyachiligini isbotladi. Eng ko'p pas qoshirgan o'yinchi bu darvozabon Labanov bo'lgan bo'lsa hayron qolmaymiz. Ushbu video tarkibidagi barcha videolar o'zimizniki. Muxlislarning qiziqarli gaplari, turli xil holatlarga e'tibor qarating. Xavfli vaziyatlar kam bo'lgan o'yinda ham qiziqarli lavhalar topish mumkin. Haykancha stadion ovozlarini ba'zida qo'ya olmadik, sababi muxlislarning og'zidan chiqayotgan dardli shirin so'zlari. We'll be right back.
ikkinchi taymda Odil Ahmedov kim jamoa sardori ekanligini ko'rsatdi. O'zi oldinga bordi, qo'rqmadi, hujum qildi. Birinchi taymda yaxshi o'ynagan himoya ikkinchi taymda ham yaxshi o'ynay oldi. Ammo yarim himoya chizig'i himoyalanishda yaxshi, hujum yaratishda ojizlik ko'rindi. O'yin surati juda pastda, juda past. Mana shu joyda golni va undan avvalgi muxlislarning gaplarini eshitamiz. Yaxshi niyat yarim mol deyishadi xalqimizda. Bu o'ta muhim gol bo'ldi. Goldan keyin 2 marta sal qoldi. Yana g'alabani qo'ldan chiqarishimizga. Ofsayd va darvoza ustuniga rahmat. O'z uyingda o'ynashga nima etsin? Endi almashtirishlar to'g'risida. Bikmayev unchalik charchamagan Sardor Rashidov o'rniga tushdi. Bu eng foydasiz va tushunarsiz almashtirish bo'ldi. Keyinchalik Jeparov o'rniga Afonin va Sergeyev o'rniga Abduxoliqovning maydonga tushganiga guvoh bo'ldik. Zaxiradan tushganlar juda bir katta o'zgarish qilishmadi. Afoninning maydonga tushgani Ahmedovning oldinroqda o'ynashiga sharoit yaratdi xolos. Hamma Sasha, Sasha deb baqirgani bilan Geynrix va Babayan o'yinga tushirmadi. Bunday tushunarsiz o'yin bilan Qatarni mana shunday yutarmiz. Lekin 12 iyun kuni 8-chi turda Eronga bunday hunarlarimiz kamlik qiladi. Janob Babayan, o'ylang, ishlang, yangilik yarating. Hozircha 12 ochko va 3-chi o'rin. O'zbekiston milliy terma jamoasi aynan mana shunday muxlislar uchun ham va nihoyat jahon chempionatiga chiqish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Futbol fanning tahliliy ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. O'yin o'ta murakkab bo'ldi. Lanch ba'zida qo'rqitdi ham, vali dol kerak bo'ldi, lekin natijada baribir biz g'alaba qozondik. Shuning o'zi katta natija. O'zbekistonning jahon chempionatigacha 3 tur qoldi. Agar 3 turda ham g'alaba qozonsak, har holda ishonamiz ko'ngildan.